Norin tumani Haqobodda mana shu ortida turgan juda ham chiroyli tayyor holatda bo'lgan noturar joy sotuvga qo'yildi. Manzil yaxshilab tushuntiraman. Bu tomoni Haqobod sentriga juda ham yaqin joyda joylashgan. Mana bu tomondan esa Uchqo'rg'on Qo'g'ay tomon ketadigan asosiy magistral yo'lda. Birinchi navbatda zdaniyamizni oldidagi mana bu foydalanish uchun mo'ljallangan qismiga tushuntirsam, 23 metrga 25 metr maydonni o'z ichiga oladi. Bu joydan bemalol foydalansa bo'ladi. Baliqxona, oshxona biznesiga ham juda ham zo'r. Sababi mana bu joyda o'zini alohida hovuzlar qilib qo'ygan baliq boqish uchun yoki buni fontan qilib o'zgartirsa ham bo'ladi. Ko'rganimiz zdaniyamiz chegarasi ana bu tomongacha, bu tomoni esa juda ham keng. Oldidagi qismlarni qo'shmaganda ham ko'pgina joylar bor foydalanadigan. Hozir yana tushuntiramiz. Mana bu birinchi xonamiz, bu joy magazin uchun mo'ljallangan, alohida remont, prilavkalar qo'yib qo'ygan, alohida konditsioneri ham bor. Binoyimiz 24 ga 9 metr maydonni o'z ichiga oladi. Avval oshxona tarzidan foydalanilgan. Umumiy olganda ishlab chiqarish uchun foydalansa ham bo'ladi. Narxi yaxshi narxda qilib berishar ekan. Oxirida aytib o'tamiz. Mana bu joy tandirxonasi, orqa hovliga chiqadigan xotimiz bor, orqa hovlida kichkina hojatxonamiz ham bor. Kirganimizda bitta kichkina xonamiz bor. Yonida mana bu joy ham alohida yana bitta xonaga ajratsa bo'ladi. Va kattakon bitta zalimiz, burchatkalarni terib, ko'rib turganingizdek jaluziyani qo'yib qo'yilgan, bu joy ham foydalansa bo'laveradi. Mana bu tomonimizda ham 3 ta deyarli bir xil razmerda bo'lgan xonalar mavjud. Bu yer esa u xonaga nisbatan kattaroq hamda tapchanga moslab qo'yilgan taxtalarni qilib qo'yilgan. Binoyimizda kommunal tarmoqlardan gaz, suv hamda svet mavjud. Yo'l yuzida joylashgan, oldinlari yurib kelgan joy. Ushbu joyimizni pul zarur bo'lgani uchun sotilmoqda, narx kelishuv asosida, lekin qulay narxda qilib berishadi. Mana bu yerdagilar telefon nomerini qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib, mana shu noturar joyimizni qulay narxda kelishilgan holatda xarid qilishingiz mumkin.